o'zini 20 yil oldin men ham o'sha Loyajirgada Forio viloyatining vakili sifatida o'sha yerda qatnashgan edim boshqa vakillar bilan birga. Keyin bu osonligicha nima bo'lmagan, qo'lga kiritilmagan bu yutuq. Albatta o'sha Loyajirgada ko'p tortishuvlar bo'ldi, yana ko'p qarshiliklar bo'ldi. Keyin har holda biz muqovamat qildik turkmanlar bilan birgalikda. Biz muqovamat qildik, biz aytdik bizni xalqimizni xohishi asosiy qonundan faqat mana shu bizni tilimizni rasmiy til sifatida qonunga kirgizish. Sizlar qanday ham bo'lmasin Loyajirgani ishi vazifasi shu bizni qonun tilimizni qonuniy til qilinglar. Keyin hay har holda 20 kunlar davom etdi, u 20 kundan ham ko'proq bo'ldi. O'sha oxir vaqtlarda keyin sizlarga aytdilarki, sizlar agar bu nimani qabul qilmasanglar, mana shu yozilgan musavvidani, shu qarorlamani, qonunni Loyajirga shikast deydi. Va mana muncha dunyoni muncha pul ajratgan Loyajirga uchun bu barhur ketadi. Buni iloji yo'q, sizlar qabul qilmasanglar deb biz yo'q dedik. Biz umuman yo'q dedik. Biz bo'lmaydi, Loyajirga shikast deymaymi? Bizni ishimiz emas, ammo bizni nima desam o'sha tabiiy huquqimiz bizga berilishi kerak. Har holda bular o'ylab cho'ylab shuni topdilarki, hay, unda o'zbek tili yakka o'zbek tili emas, balki turkman tili va boshqa tillar. Masalan, nuristoniy, baluchi, pashayi va hokazo. Mana shu tillar ham qonunga kiritilsin va shular qaysi mintaqada shu xalq aksariyat bo'lsa, o'sha yerda uchinchi rasmiy til bo'lib qonunga kiritilsin va qabul qilinsin dedilar. Keyin biz aytdik, bizni hech qanday ta'sirimiz yo'q. Bo'lsin. Shu pashayi ham rasmiyat topsin, nuristonlik ham rasmiyat topsin va boshqa baluchi til ham rasmiyat topsin. Xulosa shunday qabul qilindi. Shunday qabul qilindi va mana shu 14-chi jaddi o'sha kun tasvib bo'ldi shu nima qonun. Endi ustod, bu qonun tasvib bo'ldi. Qanday o'zgarishlar keldi? Mana shu o'tgan 20 yilda til ravoji uchun qanday bu ta'siri bo'ldi? Tabiiyki, vaqti qonunga kiritildi, sizni tilingiz rasmiy til sifatida, keyin unda hamma tan olishga majbur bo'ldi. Va shu bilan ya'ni tilni rivoji uchun, bilmayman, adabiyotni rivoji uchun, matbuot, shu ijtimoiy tarmoqlar, yetkazmalarda o'zbek tiliga yozish, o'zbek tilida qandaydir yoyillash va radiolarda, televizionlarda ko'rsatuvlar berish boshlandi. Va shu bilan birga hatto davlatning ba'zi idoralarida ham o'zbek tilini o'sha nima desam, o'sha matbuot saytlarida, matbuot o'sha axborot saytlarida berish nima bo'ldi. Hatto siyosat jamhuriy argda ham qabul qilindi, o'sha argni matbuotida bir bo'lim sifatida hozir ham davom etadi uni faoliyatlari. Va shuning yonida o'sha xususiy matbuot desam, xususiy yetkazmalarda ham o'zbek tilida masalan nashrot berish, o'zbek tilida so'zlash, bu narsalar rivojlandi. Va aynan shu tilni o'zida televizionlar nima qildi, paydo bo'ldi va faoliyatga boshladilar. Va buni yonida bundan ham muhimrog'i, bizni masalan xo'p maktablarda qanday desam, o'zbek tilida darsliklar va kitoblar ta'lif etildi, chop etildi, 4-chi sinfgacha yo 6-chi sinfgacha chop etildi va o'qitildi. Har holda bu tabiiyki, bu prusada, bu jarayonda mushkullar ham bor edi. Xo'p, uni yonida kamida 8 viloyatda, menimcha 9-ta departament, o'zbek tili adabiyoti departamenti ochildi o'sha adabiyot fakultetlari qoshida. Kobul shomil, o'sha shimol viloyat va shimol sharq viloyatlarida, endi qatag'an Turkistonda.
va bular necha davlat nima berdi, muhassirlar o'rga o'qib, to'rt yil o'qib, lisons bo'lib o'rdan chiqdilar. Xo'p, mana shular nima edi? Bizning yutuqlarimiz edi darholda. Shu qonundagi hamma bandlar amali bo'lmadi, hukumat bunga kutilganidek e'tibor qaratmadi degan tanqidlar va shikoyatlar bo'ldi. Albatta shunday bo'ldi. Keyin hukumat u yerda bir nima desam, asosiy qonunning 16-chi moddasida qayd etildi, mana shu o'zbek tili ham, turkman tili ham, boshqa tillar 3-chi rasmiy til o'laroq. Keyin u yerda boshqa bir bandni ko'paytirdilar. Va u band bundan iborat ediki, bu tilni davlat idoralarida qo'llash va qay tarzda qo'llash uchun Afg'oniston parlamenti nima qiladi? Yangi bir qonun ishlab chiqaradi dedi. Buni nima desam, parlamentning zimmasiga yukladi bu vazifani. Ammo bizning parlamentimiz shu 20 yil ichida ham ikkita uchta parlament tashkil etildi. Aslan shuni nima desam, shu hech bir vakilimizni zeniga ham aylanmadi shunday bir narsa. O'sha yerda o'tirmadi, o'tirga aytilmadi. Endi ustod, buni vakillar zeniga aylangan emas ekan, buni sizlar endi o'sha lyujergada bor edilaringiz, til bo'yicha faoliyat olib borgansizlar, madaniy faollar, ustodlar nega vakillarga tushuntirib, shuni ochiqlab bermadi? Go'yoki mana shunday bir masala parlament tomonidan tasdiqlansin. Biz buni o'sha xususiy nima desam, muloqotlarimizga vakillarimiz bizga bor-bor shuni aytgan biz. Hatto biz shu majlislarda, katta-katta majlislarda shuni shu mavzuni ustiga to'xtalgan biz. Ammo buki vakillar buni qilmadi yo qilolmadi, bu ularni ishida, ularni mas'uliyati edi, qilishlari kerak edi. Ammo biz vaqtida joyida aytganmiz, yozganmiz va to'g'ridan to'g'ri ham gapirganmiz ular bilan, ammo bo'lmadi, qilmadilar yo qilolmadilar. Endi agar bu ish bo'lsa edi, amalga oshsa edi, natijasi nima bo'lardi? Natijasi shu bo'ladiki, bizni tilimizni nima desam, o'sha mavqei saviyasi oldingidan ko'ra oshardi. Masalan, sizni tilingiz masalan davlat idoralarida o'zbek tili. Xo'p, shunda qonun ishlab chiqish kerak bo'lardi-da. Endi tillar qonuni masalan. Va bu qonunda tabiiyki qanday ishlatiladi sizni tilingiz? Davlat idoralarida qanday ishlatiladi? Masalan, ta'lim va tahsil sohasida qanday ishlatiladi? Va bularni shu hammasini shu egin chigillari bilan u qonunda yozilardi va qonun kuchga kiritilardi. Ana unda sizni tilingizni mavqei ham oshardi ko'proq va e'tibori ham ko'payardi, oshardi. Va bo'lmadi, afsus, bu narsani qilmadilar yo qila olmadilar. Endi ustod, bugungi vaziyatga qanday baho berasiz? O'zbek xalqining avlodimiz va o'zbeklar ham Afg'onistonda nima desam, o'sha til jihatidan, yana pashto daridan keyin o'zbeklar ko'pchilik aholini tashkil beradi. Va bu jihatdan ham hech kim buni inkor ham qila olmaydi va bu o'zbek tilini, o'zbek xalqini hech kim rad ham qila olmaydi. Va hozir ham tabiiyki rasonalar desammi, o'sha yetkarmalarni soni ko'p emas, o'sha 20 yil oldingidek. Ammo kam sonda bo'lsam, masalan, matbuotda va onlayn shaklida, mana bu internet orqali, yetkarmalar orqali, mana bu haligi ijtimoiy tarmoqlar orqali yozilayapti. Xo'p, yangi mana bu nima desam, yetkarmalar televizionlar tashkil bo'layapti, mana shu internet orqali, YouTube orqali va shular ham mana shu qonunni, asosiy qonunga bizni tilimizni rasmiy til o'laroq kiritilishining natijasi deb o'ylayman men. Agarchi xeyla mushkullarimiz bor, xeyla kamchiliklarimiz bor hozir ham tilni rivojlantirish uchun, o'zbek tili adabiyotini qandaydir ommalashtirish uchun. Endi nimada bizni tilimiz hozir to'g'ridan to'g'ri 3-chi til Afg'onistonda. Uni biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, kishi xohlaymi, xohlamaymi, shu o'zi.
Endi mana ba'zi bir mutaxassislar ham shuni aytayaptiki, go'yo o'zbeklar shu ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p qiziqmaydi. Faqat mana shu 14-chi jadda yoki 29-chi mezon bo'lsa faqat tabriklash bilan chegaralanib qolgan va oldingidek faoliyatlar ham yo'q, keskin kamayib ketgan va bu vaziyat shunday davom etsa oqibati yomon deyapti. Men ham albatta ular bilan qo'shilaman bu tashvishga. Bu endi nima desam, biz kimdir davlatmi bu ishni qiladi, kimdir qaysi bir xorijiy idoramiz bu ishni qiladi, biz shunday o'ltirishimiz noto'g'ri bir tavaqqo, noto'g'ri bir nima. Shuning uchun biz modomiki o'zbek xalqi ekanmiz, bir tarix xalqi ekanmiz, xo'p, boy tilga, madaniyatga ega ekanmiz, nega shuni rivojlantirmali? Tabiiyki, Afg'onistonda o'tmishimiz nima ekan, qorong'u ekan. Ammo keyingi masalan 20 yillik yutuqlar biz uchun nima desam, soddagina yutuq emas edi bular. Buni har holda asrab qolish kerak. Har holda buni qandaydir turli yo'llar orqali, tashabbuslar orqali biz davom ettirishimiz kerak. Tilni rivojlantirishimiz kerak. Va adabiyot sohasida ham katta-katta faoliyatlar qilishimiz kerak. Tabiiyki, bunga o'zingiz aytganday mutaxassislar kerak. Bu mutaxassislarni yetishtirish uchun harakat qilish kerak. Buni yakka-yakka odamlar qila olmaydi, balki bir qandaydir bir uyushmalar, qandaydir bir nima desam, tashkilotlar vujudga kelishi kerak.